kecha video chiqazgan edim, bitta klientga adashib penichka bilan SPF ga ketib qopti. O'sha klient meni ko'rgan bo'lsangiz, menga yozib yuboring degandim. Ishonasizlar, hali yozgani yo'q u klient. Men rozi emasman degan. Bilib qo'y, men hozir videomni ko'rayotgan bo'lsangiz, rozi emasman. Turmush o'rtog'imga siqilib, mana shunaqa bo'ldi deganimda, qo'ysang, shuni ham siqilasanmi? Men senga shuni pulini beraman. Qizimdan shundoq boshdan oyoq ro'za Ramazon oyida sadaqa qilib yuborgan dedilar. Mana videomni ko'rayotgan bo'lsangiz, men rozi emasman. Bu narsani siz yuzingizga ishlatasiz. To'g'ri, men adashib sizga chiqazib bordim. Lekin shunda opajon, men bu narsalarni menga adashib yoribsiz desangiz, men pulim yo'q edi deganingizda ham men ro'za Ramazon oyida sizga shu narsalarni hadya qilib yuborardim. Ishonyapsizmi? Hadya qilib yuborardim. Shunchaki yo'qolib ketganingiz uchun ham men endi rozi emasman. Bitta pochtaga borib sovuqda yurasanmi? Qo'y, unaqa qilib yurmagin, senga yarashmaydi. Men senga o'shaning pulini beraman dedilar turmush o'rtog'im. Alloh rozi bo'lsin turmush o'rtog'imdan. Shunaqa siqildim. Siqilganim uchun Alloh meni shuni siyladi. Ishonasizlarmi? Shunaqa kecha savdoim zo'r bo'lib ketdi. Men bu naborlarimdan ikkita sotdim. 8-martga bayramga shunaqa zo'r sotyapman men bu naborlarimda. Bu naborni qaranglar, qanaqa chiroyli podarочный qaynonasiga bitta klientim o'zlariga qaynonasiga oldilar. Bu naborni qaranglar, qanaqa chiroyli. Bu nafaqat chiroyli, bu yuzinglarni shunaqa zo'r darajada o'zgartirib beradi. Hamma narsasi bor-da, shunaqa katta barakali mazza qilib ishlatasizlar. Eng zo'ri, mana bu ulitkali naborimdan 3 sotdim. 3. Buni qaranglar, bundan men o'zim ishlataman. Bu yuzda dog'i bor, yuzda sepkili bu sepkilini ko'payib ketmasligini oldini olib beradi. Juda ham zo'r nabor. Qaranglar, 8-martga shunaqa podarочныйda uyaltirib qo'ymaydi. Katta, sifati ham zo'r. Shuni podarka qilsanglar 8-martga gul qurib qoladi. Buni duo qilib mazza qilib ishlatadi. Yoniga bitta penichka bilan, mana bunaqa penichka bilan quyoshdan himoya qiluvchi bitta SPF olib bering. Shunaqa mazza qilib duo qilib ishlatadi sizni. 8-martga juda ham idealniy qizlar. O'zi aslida mana shu narsalar Andijonga klientimga borish kerak edi. Boshqa klient o'tib ketdi. Shunaqangi muomalalari zo'r ekan qizlar. Alloh rozi bo'lsin, meni adashganimni tushundilar. Hozir men ularga pochtasini yig'ibman. Qo'shimcha qilib mendan soch sprey ham oldilar. Men bunaqa namlantiruvchi krem ham oldim. Men bu sprey ham o'zim ishlataman. Qizlar, mana ko'ryapsizlarmi? 20 kunda ichida sochinglarni ham shunaqa zo'r darajada o'stirib beradi. Men bu tarafim kalida. Sochchilar chiqazib yubordi. Juda zo'r rozmarinli sprey. Mana shu narsalarni oldilar. Endi men xato qildim-ku, ularga jo'natishim kerak edi. Endi xatoyim yuvishim kerak. Ularga podarka qilib, mana bu penichkani namlantiruvchi kremi, mini versiyasi, shundan bitta yana qo'shib beryapman. Muomalasi juda ham zo'r ekan. Meni to'g'ri tushundilar. Alloh rozi bo'lsin sizdan. O'zi andijonliklarning muomalasi gap bo'lishi mumkin emas-da. Mana shu naborchadan, mana mini anaqadan bitta qo'shib jo'natib yuboryapman. Meni ko'rayotgan bo'lsangiz, kechirasiz. Mana aybimni yuvaman, sizga chiqazyapman. Xudo xohlasa ertaga olib olasiz. Mana qizlarjonlar, hamma narsamizda nalichda bor. Kimga kerak bo'lsa, Nusia Lady Cosmeticsga yozaverasizlar qizlar. Alloh beraman desa, hech gap emas ekan. Lekin o'sha qiz bilib qo'ying, siz yuzingizga ishlatasiz o'sha narsalarni. Men rozi emasman.